Obunachilar, 1.30 bo'y, xudo xohlasa, 3-qoringa 4 sonidan 15 ta sutigidan, bolasi buqaligidan so'ragan ukalarimizga Sirojindan shedevr narxlarda shedevr sigirlarga chiqaradi. Sigirlarimiz ham bor, kelaverasizlar mana. Tug'adi, mana shu tug'ishga elin solgan, mana qarang. Bu boladan katta mana bunaqa chempion buqaliklari kelib chiqaradi. Joning sog' bo'lgin. Buqani qarang, sementali bilan shved chatishgan mana, Tillo aka. Bugungi narxlar hech qayerda yo'q bo'ladi, aka. Serios. Xudo xohlasa. Layklar bosish bo'lsin, ko'rishda oldin layk bosganiga arzimasa, aka, gap. Aytaveradi. Kommentariy yozib ketaversin. Layk bosgan Sirojli Ne'matlovlardan xudo xohlasa 1.35 plusligidan, bolasi buqaligidan, xudo xohlasa 12 ta 13 ta sutligidan, tishlari 8 kureligidan so'ragan ukalarimiz bormidi? Bugun boru narxlarni eshitasiz, vau deb olmasangiz, ha, agar akalar, narxlar juda ham bomba bo'lib ketgan joylarga. Yo'larni ko'rasiz. Akalar, bugun Sirojning narxlarini vabshi yondirib beraman deyapti. Mana qaranglar, 1.35 bo'yi, bolasi buqa, xudo xohlasa 1.30 bo'yi, bolasi buqa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Tillo Oskaran ashadiy obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, sigir ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Hafta kuniga xudo xohlasa yakshanba dam olish kuni 2026-yil bugungi sanamiz nasib qilgan bo'lsa 26-iyul sanasiga. Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani xudo xohlasa akalar qo'rg'onchasida Sirojli Ne'matlovlardan 2 bosh ro'zg'or bobsiz, ro'zg'or bob, ferma bobsiz, ferma bobidan akalar mana bunaqa tug'ishga sohati qolgan sigirlarimiz ham bor, kelaverasizlar mana. Tug'adi, mana shu tug'ishga elin solgan, mana qarang. Bu boladan katta mana buni elini. Akalar, bugun narx shunaqa avjida bo'ladiki, voy deb yubormasangiz, ha agar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tillo aka, tuzukmisiz? Kelyapsizmi, aka? Xudo xohlasa aka, har doimgidek kayfiyat zo'r, aka. Moshni. Ha, olib maza qilishsin, Tillo aka. Maqtaganimga yarasha qo'yib berasiz narxlarni. Bugungi narxlar hech qayerda yo'q bo'ladi, aka. Serios. Xudo xohlasa. Layklar bosish bo'lsin, ko'rishda oldin layk bosganiga arzimasa, aka, gap. Aytaveradi. Kommentariy yozib ketaversin. Layk bosganiga arzimasa narxlar. 3-tug'ishi, bolasi novvos. 12 litr, 13 litrdan hozir bolasidan oshirib tutib beryapti, Tillo aka. Xo'p. 36,5 milliondan kami bor. Ikkovini. Ikkovini ham mana buqa sementalga chatishgan buqa mana, Tillo aka. Gibrid. Gibrid. O'zi enasi shved mana, Tillo aka. 1.35 bo'y, 1.30 bo'y. Molda, aka. 36 million 500 mingdan xoh uni olsin, xoh olasini olsin, Tillo aka. Jupiga oladi hozir. Xolasin jupiga olsin, yana kami bor, Tillo aka. Bitta narsani aytib o'tganda, anaqa maqtash basi. Akalar, videoga olishdan oldin mana shu sigirni menga necha pul qilib berasiz-da? Aka, obunachilaringizga ining, siz mol to'ldirdingiz deb o'zi aytdi mana hozir. Xudo xolasa, Tillo aka, bu molni narxi liboy odamga tushadigan. Ey. So'dagarga ham aka, buniki 15 litr suti bor hozir, Tillo aka. Ha. Hozir 5 kunlik bo'ldi, aka, mana bokdi qani, aka. O'zi ham baland mollar, Tillo aka, keyin. 1.30 mana u, 1.35 bu. 35 ga 1.30 bo'lishi kerak, Tillo aka. Hozir metr ham tashlab beramiz, aka, bitta. Tashlang mana shu joyiga, Sirojni olib keling metr chog'in. Ikkovi ham buqa. Ikkovini ham bolasi buqa, Tillo aka. Voy akalar, bugun narxlar bor-u. Vuv bo'lyapti, vuv. Mana Tillo aka. Mana bu oyog'ini ustiga qo'ying-da, oyog'ini ustiga. Ha, prima o'xshatdi. Mana aka. 1.28 ekan bo'yi. Mana. 1 santimetr, 2 santimetr endi hali o'zlari 1.35 chiqarsa kerak, bemalol Sirojni. Mana aka. 1.34,5 ekan. Yarim hali yarimmi? Ha, yarim. Yarim santimetr, aka. 36,5 dan. 36,5 milliondan donaga. Qo'lingizni bering. 36 milliondan jupiga ketdi. Bor aka. Qalay bo'ldi, Tillo aka? Layklar bosishaversin, aka. Yomon bo'ldi. Xudo xohlasa bugungi narxlar hech qayerda yo'q narxlar, Tillo aka. Ya sindir. Olgan odam maza qiladigan. Mana bu molni yakka o'zi ham aka 25 million. Ana. Mana bu o'zi 10 millionga hech qayerda bermaydi. 10 million yangisini bermayapti. Qo'shib beryapti 10 millionga. Qarang, bolani ham qarang, aka. Buqoni qarang, buqoni. Joning sog' bo'lsin, aka. Hamma yo'g'i zo'r. Xudo xohlasa olgan odam maza qilib baraka topadigan. Akalar, shunaqa narxlarni o'tkazib olmaslik uchun, shunaqa sigirlar o'tkazib olmaslik uchun Tillo eplab bo'lmay ham qarang, 15 kunlik bo'zi Tillo aka shu. Janavor. Xudo xohlasa aka, yeb ichishisidan, tana joni sog'lomligidan bir yuvoshligimni ko'rsatib qo'ying. Yuvoshligidan aka bir ayb nuqson bo'lsa mana bizniki, Tillo aka, qarang. Mana aka. Sog'im ham ko'rsatib beramiz, aka. Sog'amiz ham prosto. Xudo xolasa Bu ham buqa, eng qizig'i. Bu ham buqa, Tillo aka. Buni qarang. shovalarini ko'rib boru, maza qilib yuborasiz aka. Vozza Qarang. vozza deng. Yelinni qarang. To'ralasi to'rt joyda shu havasga aka. Yavuda. Qarang. O, Voy, bo'ldi, ey do'stim. hamma yo'qqa chacharaydi Ha, aka. Qarang. hozir. Chachamasa hisob bas. Ana. Qarang. Tillo aka. Faqat joningiz teshmasa sog' hisob bas aka. deb qo'ying bitta. Faqat teshmasa hisob bas. Ana. Mo qashqalarini qarang. Bola ham hali danaydi. Dani. Qarang. Gul Hamma ekan. yo'q o'zi Buqachan qarang, 5 kun. Joning sog' bo'lgur aka, qarang. Olgan odam maza qiladi. Keyin bu mol aka tuqqungacha sut berar ekan. Ha. O'zimizni shu mahallani moli bir hafta oldin ham sut bergan, Tillo aka. Voy jonivor. 3 kunmi 4 kun sog'ilmadi xolos, tuqqungacha sut beraverar Sutdan ekan. qaytarolmayapman Sirojiddin deb telefon Ha, qilishar. xuddi shunaqa, Tillo aka, bu mol. Malada shunaqa bo'lsin. Yeb ichib turib, Xudo xolasa sog' salomat bo'lsa aka, tuqqungacha sut beraverar ekan. Ketdik, bitta yetalab. Bitta yetalab ko'rsatib beramiz. Hay hali. Gala shogirdim mana. Eng kichkina shogirdim mana shu bola. Mana Tillo chorva. 910 ta obunachisi bo'ldi. Akalar, jicha поддержка qilib mana shu bolani qisib turing. Bunday qilib turing, bobo. Jicha поддержка qilib shu bolani obuna bo'lib qo'yinglar mana. Zo'r narsalar chiqaradi mana shu chorva. Zo'r narsalar, ha? Polvonim? Давай, gaz. Hadi obunachilar, 1.30 bo'y, xudo xolasa 3-qoringa 4 sonidan 15 ta sutigidan bolasi buqaligidan so'ragan ukalarimizga Sirojiddindan shedevr narxlarda shedevr sigirlar kelib chiqaveradi. Mana qarang. Bola 5 kunlik buqacha, onasi xudo xolasa 3-qorin 15 ta sut. Qorolani originalidan 1.30 bo'yligidan. Unaqa yerga yaqin kichkina, ha, nima deydi hali, mitti mollardan emas akalar. Narxi ham super aksiyada 36 million 500 ming. Voy jigarim, shunaqa chiroyli eshitiladi bu narxlar. Eshitganda ham oh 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 deysiz. Layklar bosadigan bo'ldi, Tillo aka, narxlari. Ha. Bola buqa kamiga. Mana qarang. Стойка ni qarang. Joning sog' bo'lgur. Мощный akalar. Qochib. Birinchi sigirimiz. Xohlasa olgan ham sotgan ham baraka topadigan mollar aka. Yayraydi, ha. Yayraydi aka. Bola ham Buni shishdi. qarang. Ha, qarang bola. Dumini o'ynab turibdi jonim. Bu qachon qarang. Yuring chashaqqa Oyatullo. Oyatullo omin chog'itdi oti. Ha, Oyatullo. Ha, adashib qolmang. Mana aka, bokini qarang, joning sog' bo'lgur. Bolani Bolani ham qarang. Danaydi, Janova. chiroyli aka. Buqacha uchaman deyapti. Soyga kalla tashlayman deyapti bola. Tashlayamiz. Ya'ni akalar, birinchi sigirimiz. Bormidi shunaqasini ish qilib Aloqaga chiqaverasizlar. 36,5 million kam bor. Obunachilar, Sirojiddin Ne'matullolardan xudo xolasa 1.35 plyusligidan bolasi buqaligidan xudo xolasa 12 ta 13 ta sutligidan tishlari 8 kureligidan so'ragan ukalarimiz bormidi? Bugun boru narxlarni eshitasiz, vau deb yubormasangiz, ha agar akalar, narxlar juda ham bomba bo'lib ketgan joylarga akalar, fonga ham arzonladi mana shu joylar. Mana qarang, kerilib turishini qarang. Ya joning sog' bo'lgur. Molni qarang, Tillo aka. Kentavr Bo'yi basti, ekan, a? hamma yo'g'i o'ziga hali yarashgan chiroyli mol aka. Hali odamga yoqmaydigan bir bema'ni joyi yo'q aka. Mana qarang, bola ham shitir, Bola ham, ona ham shitir. ena ham shitiridan, Tillo aka. Akalar, 36 million 500 ming O'zbekiston bo'ylab доставка lari bor. Yana nima qilib beray, akalarim? Tillo o'ziga obuna bo'linglar. Hamma yo'g'i zo'r, Tillo aka. Tillo o'ziga obuna bo'linglar. Mana bunaqa chempion buqaliklari kelib Joning chiqaveradi. sog' bo'lgur. Buqani qarang, sementali bilan shved chachishgan mana, Tillo aka. Go'zal, orqalarini Go'zal, ko'rib aka. ko'rasizlar. Ana. Sog'insiz, sog'in, yoshsiz, yosh bolasiz bola. Hoppa. Mahallalarda boqib ham kelaverasizlar. Akalar, bolasi tayyor buqaligidan 12 ta 13 ta sutigidan 1.35 plyusligidan. Shved so'raganlarga originallari tillovda kelaveradi. O qarang. Asiri ochdi. Yurib gapirinchi yugurib. Tillo aka mehnatga laklab bo'lsin. Ana mana shu bola mehnatiga lak bosib qo'yinglar. 36 million 500 ming kam bu. Sog' beramiz Sirojni. Ha, sog'ib ko'rsatib beramiz. Ketdik. Akalar, xudo xolasa boshladik. Yedirib yedirib sog' sog' ko'rsatib beramiz. 15 ta sutga xudo xolasa 1.30 bo'ylari bolasi buqaligidan. Sirojiddindan so'ragan ukalarimizga birinchi sigirimiz bolani oldiga baylab, xudo xolasa bemalol yedirib o'tirib sog'averasizlar akalar. Ketdi mana ko'shanib turaveradi bolasi yonida buqasi bilan sho'valari udarligidan. Birinchi pag'irimizni sog'ishni boshladi, ikkinchi pag'irimizni yoniga olib qo'ydik. Akalar, birinchi paqiri. Davom bor Siroj? Ha, xudo xolasa davom bor aka. Mana. Yog'larni ko'rib qo'yaverasizlar. Mana qarang. Faqir to'kasiz borasiz, ko'shanib turaverasiz. Sog'averasiz. Mana qarang. Ketdi davom. Akalar, xudo xohlasa davomi ham sog'ilib bo'ladi. Bor Tillo aka, mana videodan keyin yana sog'ib qo'yishadi aka. Bo'laveradi. Bu birinchi pag'irimiz to'kkanmiz. Bu davom. Ketdi ikkinchimizga. Akalar, xudo xohlasa ikkinchimiz boshlandi. Buni ham yedirib, buni ham sog'ib ko'rsatamiz xudo xohlasa. Hurmatli obunachilar, 12 tonna 3 ta sutigidan 1.35 plusligidan bolasi buqaligidan xudo xohlasa. Ikkinchi sigirimiz shved so'ragan ukalarimizga xudo xohlasa. Boshlandi, buni ham yedirib bolani oldiga bersangiz, bemalol o'tirib sog'averasiz. Xudo xohlasa ikkinchida chiqqan sigirimiz ham inshaalloh sog'ib bo'ldi. Tillo aka, to'rala yeladida ham bor sut aka mana. Bolasiga qo'yib qo'ydi aka. Bu bolasi kattaroq ekan. Ha, bolasi kattaroq. Ko'proq sut qolaverdi bu. Ana sutlariga baho berishaveradi. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, joninglar sog' bo'lsin. Layklar bosib kelishaversin, kelishtirib chiroyli qilib beramiz aka. Asosiysi kasal bo'lmanglar.